Assalomu alaykum, futbol ixlosmandlari, e'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Bruno Fernandes Ten Hag MU'da eng avvalo tartib intizomni o'rnatdi. Bu borda oqsayotgandik. Manchester United yaran himoyachisi Bruno Fernandes Erik Ten Hagning jamoadagi o'zgarishlari haqida gapirdi. Ten Hag o'z g'oyasiga ega bo'lgan mutaxassis, uning o'z uslubi bor. Erik jamoada barchadan uning qoidalariga amal qilishini so'raydi. Aytish kerakki, bu masalada u ancha qattiq qo'l. Uning bu ishlari shaxsan menga yoqmoqda. Ten Hag MU'ga eng avvalo tartib intizomni o'rnatdi. Bungacha bu masalada oqsayotgandik. Klubda barcha bir maromda bo'lishi lozim, deydi Fernandes The Athletic bilan suhbatda. Ma'lumot uchun MU APL'da ketma-ket 4 o'yinda g'alabaga erishib, bir o'yin zaxirasi bilan 5-chi o'rinda bormoqda. 28 yoshli portugaliyalik futbolchi joriy mavsum APL'dagi 6 o'yinda bitta gol va bitta assistga mualliflik qilgan. Cristiano Ronaldo'ning yanvar oyida Manchester United'ni tark etishini istisno qilmayapti. Insider Fabrizio Romano yanvar oyidagi transfer oynasida hujumchi Cristiano Ronaldo'ning Manchester United'dan ketishini istisno etmayapti. Men buni istisno qilmagan bo'lardim. Agent Jorge Mendes yechim topishga harakat qilganda, u o'z yo'lini topishini hech qachon inkor eta olmaysiz, deydi Romano o'zining Twitter'da. Eslatib o'tamiz, Angliya chempionatida portugaliyalik hali samarali harakatlari bilan ajralib turmagan. Kanalimizning doimiy homiysi sizga eng katta koeffitsientlarni taklif qiladi. Kiring ro'yxatdan o'ting, Real Food kodi orqali katta bonusga ega bo'ling va o'z omadingizni sinab ko'ring. Omad silkasi esa doimgidek kommentariyada. Barcelona futbolchisi jamoani tark etishga qaror qildi. Barcelona'da kam o'yin amaliyotini boshdan kechirayotgan hujumchi Memphis Depay yanvar oyidagi transfer oynasida klubini o'zgartirishni rejalashtirmoqda. Bu haqda Tudo Fichars sahifalarida xabar berilgan. Eslatib o'tamiz, 28 yoshli hujumchi yozgi transferlar oynasida Kataloniyani tark etmoqchi edi. U faoliyatini Turinning Juventus klubida davom ettirish imkoniyati bor edi. Biroq tomonlar kelishuvining moliyaviy tomoni bo'yicha Pochettino Fransiya chempionatida ish boshlashi mumkin. Mauricio Pochettino tez orada Fransiya chempionatiga qaytishi mumkin. Nisa klubi parijliklarning sobiq ustozi xizmatlariga qiziqish bildirmoqda. Qayd etilishicha, burgutlar rahbariyati jamoaga yaqinda kelib qo'shilgan Lucien Favre'dan norozi. Fransiya ommaviy axborot vositalarining mishmishlariga ko'ra, argentinalik mutaxassis seshanba kuni yangi klub bo'yicha muzokara olib boradi. Esadamiz Nisa Liga 1ning joriy mavsumini dahshatli boshladi. 8 ta jangdan so'ng jamoa 8 ochko bilan 13-chi o'rinda bormoqda. Lukaku mashg'ulotlarga qaytdi. Inter muxlislari uchun xushxabar, Nerazzurri hujumchisi Romelu Lukaku maydondagi mashg'ulotlarga qaytdi. La Gazzetta dello Sport xabariga ko'ra, belgiyalik hujumchi Milanliklar murabbiylar shtabi nazorati ostida formasini tiklashda davom etadi. Romelu 1 oktyabr kuni bo'lib o'tadigan Romaga qarshi o'yinda jamoaga yordam berishi mumkin. Eslatib o'tamiz, yangi mavsumda Lukaku Inter libosida bor yo'g'i 3 o'yinda maydonga tushib, bor yo'g'i 1 marta gol urgan. Real Madrid Benzema o'rniga futbolchi sotib olmoqchi emas, klub Rodrigoga ishonadi. Asosiy hujumchi Karim Benzemaning jarohat tufayli hujum markazida o'ynashga majbur bo'lgan Real Madrid hujumchisi Rodrigoga ishonadi. Shunga qaramay, Marca xabariga ko'ra, qaymoqliklar lagerda ular Rodrigoning hujum markazida samarali harakat qila olishiga ishonishmoqda. Buning yorqin tasdig'i Braziliyalikning Atletico bilan Madrid derbisida urgan goli bo'ldi. Manbaga ko'ra, Real Madrid murabbiylar ishtabi hujum markazida o'yinni yaxshilash uchun Rodrigodan mushak massasini oshirishni so'ragan. Ayni damda Rodrigo Ispaniya chempionatining 4 ta uchrashuvida 3 ta gol va 2 ta golli uzatmaga ega. Ten Hag MU futbolchisini jamoada qolishini xohlamoqda. Manchester United bosh murabbiyi Erik Ten Hag Donny van de Beekni jamoada saqlab qolmoqchi. Jurnalist Fabrizio Romanoni yo'sa Niderlandiyalik murabbiy MU'ga bosh murabbiy etib tayinlanishdan oldin ham futbolchiga jamoada qolishini so'rab xat yozgan. Shu kungacha Van de Beek barcha musobaqalarda 19 daqiqa o'ynadi. Murabbiy futbolchiga mashg'ulot kerakligini tushunadi, lekin shu bilan birga shogirdlardan sabr-toqat so'raydi.
Eslatamiz Ajaksda Ten Hag boshligida Van de Beek 2018-2019-yilgi mavsumda Chempionlar Ligasida 3 ta gol va 2 ta golli uzatmaga mualliflik qilgan hamda bu jamoaning yarim finalga chiqishiga yordam bergandi. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.